Prezidentimiz boshchiligida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida mamlakatimiz uzumchilik tarmog'ini zamonaviy mezonlar hamda xalqaro eng ilg'or tajribalar asosida rivojlantirish bo'yicha vazifalar belgilangan edi. Sohani jadal rivojlantirish maqsadida alohida chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, yangi navlar yaratish, intensiv usulda uzum yetishtirishni kengaytirish hamda bu borada hududlarning eksport salohiyatini oshirish ishlariga kirishildi. Shu munosabat bilan Farg'onada 4 kunlik ilmiy amaliy seminar bo'lib o'tmoqda. Uzumchilikda nazariya va amaliyot aytib o'tish lozimki, Oltiariqda boshlangan va davom etayotgan seminar trening davomida ushbu jihatlar umumlashtirilyapti. Va respublikamizning barcha hududlaridan tashrif buyurgan vakillar bu yerda uzum yetishtirish bo'yicha bilim va ko'nikmalarini boyitmoqdalar. Uzumchilik aholimizning hayot tarzi va daromad manbayiga aylanishi uchun amalga oshirilayotgan seminar trening ayni sohada belgilangan vazifalarni tizimli asosda tashkil etish va ommalashtirishga qaratilgan. Uzumchilikni klaster tizimida rivojlantirishni yangi dasturini viloyat bay va tuman bay ishlab chiqish bo'yicha bugungi seminarda juda ko'p savollar, juda ko'p fikr almashinuvlar bo'lyapti. Mana shu seminarimizni yakuni sifatida qanday qilib O'zbekistonning hududlarida biz Oltiariq tajribasini ishlatamizmi, Toshkent viloyatini Parkent tajribasini ishlatamizmi? Mana shu har bir tumanni iqlim sharoitidan, umuman o'zining xususiyatidan kelib chiqqan holda juda katta dastur tayyorlayapmiz. Seminar davomida Farg'ona viloyatining Oltiariq va Qo'shtepa, Andijon viloyatining Buloqboshi tumani tajribasi asosida respublikamizning 47 ta tumanida uzumchilikni jadal rivojlantirish ko'zda tutilayotganligi mutasaddilar tomonidan ta'kidlandi. Yaqin istiqbolda mamlakatimiz miqyosida 153 700 gektar yerda uzumchilik plantatsiyalari tashkil etiladi. Eng kamida 500 gektar yerni qamrab olgan holda uzumchilik klasterlari faoliyati shakllantirilib, tashabbuskor tadbirkorlar, mirishkor bog'bonlarga bir qator imtiyozlar beriladi. Subsidiyalar ajratilishi ham nazarda tutilgan. Oltiariqqa yilning istalgan faslida keling, xoh qishning ayozli kunlarimi, xoh erta bahor ishkomidan uzum uzib yeyish imkoniyatiga egasiz. Aytish mumkinki, oltiariqliklar bugun uzumchilikning hadisini olganlar va ushbu tajriba bugun respublikamiz bo'ylab ommalashtirilyapti. Respublikamizning turli hududlaridan kelgan vakillar xonadonlarga kelgan holda bu yerdagi uzumchilikda o'ziga xos jihatlarni yaqindan o'rganishmoqda.